krishtiano ronaldu al nasr jamoasi bosh murabbiyi rudi garsiyaning ishdan bo'shatilishiga sababchi bo'ldi barchaga assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar kunning eng tezkor yangiligi bilan futbol olami kanali yana sizning qarshingizda sizdan iltimos qilib qolamizki video rolik ko'plab futbol xlos yetib borishi uchun dasturga layk like bosing va kanalga obuna -e bo'lishni unutmang aziz do'stlar uydan chiqmagan holda umuman yana daromad ishlashni xohlaysizmi unday bo'lsa odin kompaniyasi aynan mana shunday imkoniyatni barchaga taqdim qilmoqda buning uchun kommentariyada qoldirilgan omad manzili orqali kompaniyaga yo'l olasiz va ro'yxatdan o'tasiz qolaversa siz ro'yxatdan o'tish vaqtida fud 65 promokodidan foydalansangiz odin x kompaniyasi ilk hisobingizni to'ldirganingizdan so'ng bonus tariqasida 1 million uch ming so'm bonus pulini sizga taqdim etadi shunday ekan shoshiling barchasi o'zingizning qo'lingizda chunki odin xpet kompaniyasi barcha uchun birdek imkoniyatni taqdim qilmoqda al nasr bosh murabbiyi rudi garsiya jamoa bilan xayrlashdi chunki al nasr yetakchisi kristiano ronaldu murabbiydan norozi edi xabarlarga ko'ra portugaliyalik yulduzni murabbiyning jamoa o'yinlari uchun yaratgan uslubidan hafsala sipirib bo'lgan qolaversa <laughs> Ronaldo al nasr tarkibini chempionatda hozirgi holatdan yaxshiroq o'ynay olishiga ishonmoqda aynan shu sababli ham rudi garsiya al nasr jamoasi bilan xayrlashishga majbur bo'ldi agarda ishonch hosil qilishni istasangiz ronaldo al nasr jamoasi bilan imzolagan shartnomasida hujumchining jamoa bosh murabbiyini o'zgartirish huquqi borligi belgilangan edi ushbu ma'lumot esa rasman Al-Nasr jamoasi rahbarlari tomonidan ham oshkor etildi vaziyat shu qadar jiddiyki ko'plab ma'lumotlarga ko'ra allaqachon Al-Nasr vakillari garsiyaning o'rniga roma jamoasi bosh murabbiyi joze mavrinyoni jamoaga qo'shib olmoqchi qolaversa jamoa vakillari mutaxassis uchun maosh sifatida 100 million yevro to'lashga ham tayyor ma'lumot uchun agarda mavrinyo saudiya arabiston chempionatiga kelsa butun futbol olamida eng ko'p maosh oluvchi murabbiyga aylanadi video so'ngida shuni aytamizki hurmatli tomoshabinlar agarda mana shunday tezkor dasturlar yanada ko'proq taqdim etilishini istasangiz albatta video rolikka layk bosing fikrlaringizni esa kommentariy bo'limida yozib qoldirishni unutmang eng asosiysi yangi dasturlarda ko'rishguncha o'zingizni va sog'lig'ingizni asrang